Iltimos. Munisaxon, o'zingizni bosing. Voqea joyida bitta guvoh bor edi. Hozir u bilan suhbat o'tkazamiz. Yuring ichkariga. Bo'pti, ketdik. Dod bering. Ko'zichi! Ikkita edi. Ko'rinishini aytyapman, mana maniki katta, saniki osilgan. Ko'zimmi? Ha, ko'zing kapir qanaqa? Osilgan? Sanikini emas, unikini so'rayapman. Bo'ldi qil. Jam sanam. Vau, Munisa Rizayeva. Iltimos, bizga yordam bering. Singlimni kim o'g'irlab ketdi? Siningizni tanimayman. Voy nima? Sizni guvoh deyishdi-ku. Man guvoh emasman. Kimsiz? Murodman. Kim bo'lsang ham mani jigarimni topishga yordam ber. Jigaringizmi, siningizmi? Ha, jigarim deb singlisini aytyapti. Bitta qorindan talashib tushgan. Ahil emasmisizlar? E, ahil bo'lmasa shu yergacha kelarmidi? Qara, o'zini qo'yishga joy topolmayapti. Joy bor, Munisa opa. Arendaga. E, unaqa joy emas. Ko'chma ma'noda gapirdi. E, dovdiragan-ku bu. Murodman. E, bo'ldi qilinglar. Qarang, seni o'g'irlashayotganda siz qayerda edingiz? O'zbekistonda. Buni bilaman. Именно o'sha joyda siz qayerda edingiz? Yerda. Kimman? Necha metr uzoqlikda turuvdingiz? Yerdanmi? Voy senimdan! 3 metrcha. Ha, yaqinda turgan ekansan, nima yordam bermading? Yordam demadi-ku. Balki senim ruscha gapirgandir. Помогите, спасите dedimi? Mangami? Ha, sanga. Yo'q. Nima? Og'zini boylab qo'yishuvdi. Ha, shuni voqlab aytsang bo'lmasmidi? Manimcha bundan hech qanaqa foyda yo'q. Munisaxon, bizda ashyoviy dalil ham bor. Olib kel. San ne turyapsan? Olib ket dedingiz-u? Sanga emas, g'ayrat ketdim. Munisaxon, hozir ko'rasiz. Nimani? Sanga nima? Mana o'sha ashyoviy dalillar. Biza buni o'rganib chiqdik. Achakovadan Mojito Fresh. Manimcha o'g'rilar shu ichimlikni yaxshi ko'rishadi. Men ham yaxshi ko'raman. Mana o'g'ri. E, men o'g'ri emasman, tushiray qolinglar. Mahitani o'g'irlamas, men yaxshi ko'raman. Mana o'g'ri. Ey, jim turing. Man olib kelgin deb magazinga chiqazib yuboruvdim uni. Ha, yana bitta ma'lumot. Mojitolarning bittasida barmoq izlari bor. Senimni topa olamizmi? Anig'ini bilmadim, o'g'ri juda ham xavfliga o'xshayapti. Voy Karima, singiljonim. Mana buni ichib oling. Menga rahmat. O'ziga. Voy, nimaga teyasan? Bitta shunda barmoq izlari bor edi-yu. G'ayrat, ko'rdinglar? Protokolga yoz. Guvoh o'z boshimchalik bilan ashyoviy dalilga tegdi. Sen guvohsan. Man mana guvoh. E, sen emas, bu guvoh. Bu g'ayratu. Hozirgi vaziyatda bu guvoh. Gapni tushunasanmi? Tushunaman. Oyda bir marta bo'ladi. 100 dollardan o'ynashadi. Bu gap emas, mani gapimmi? Sizni gapingizda yo'qman-u. Hey! Voy xudoyim, Munisa opa, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, rahmat. Ancha yildan beri ichimda saqlab yurgan talantim bor. Bitta eshitib ko'rasizmi? Bo'pti, bo'pti, xo'p. Chanqog'ingni bos Mojito Fresh, ob-havoga xos Mojito Fresh, o'zingga kevol biroz dam avval tashla tanga mador Mojito Fresh. Voy, zo'r, zo'r, zo'r. Bravo, вообще талант есть же. Boring, ishingizni qiling. Shu paytda mani ko'nglimga nimadir sig'adimi? Guvoh nimadir dedimi? Ashula aytdi. E, man emas, san aytyapti. E, menga qara. Mani singlimni topishga yordam bersang, og'zingga siqqancha olasan. Siningizdanmi? Mandan xolasang mashina beraman. Mashina og'zimga sig'maydi-yu. E, og'zingga sig'ish shart emas. Haydiysan, maqtanib yurasan Munisa Rizayeva berdi deb. Mashinanimi? Ha, mashinani. Eshit mani. Burni qanaqa edi? Nafas oladigan. Hammani burni nafas oladi. Shaklini so'rayapman. Misol uchun, menda katta, xo'jayinda kichkina. Burunmi? Ha, burunni aytyapti. Qanaqa edi, aytaqol? G'ayratnikimi? E, katta xolangniki. Kichkina edi. Saatilabdan qolsam, shuncha paytdan beri kim to'g'risida gaplashyapmiz? Katta xolammi? Yo'q, mani yo'qolgan Karimam haqida. Boya singlim dedingiz-u. E, bekordan bekor biz vaqtimizni ketkazyapmiz. Fotorobot tayyor. Xotiram Munisaxon, bundan foyda bo'lmasa ham bizga fotorobot yordam beradi. Ko'rsat. San ne turyapsan? Ko'rsatdingiz-u? E, o'tir. Mana. O'g'ri o'zi basharasidan bilinib turibdi banditligi. Jimay Munisaxon, siz aralashmang. Buni biza topa umrini qamoqda chiritamiz. Voy, tushunmayapsiz siz. Professionallarga qo'yib bering, boring siz keting. Faqat bizga xalaqit qilishingiz mumkin. E, stop! Mana shu jinni bor-ku. Mani Karima singlimni tasvirlab beryapti sizga. Ha, Karima-ku bu. Ha, san ahmoq. Murod. G'alcha. Murod. Duvdi. Murod. Nima Murod? Ismim Murod. Bo'pti, senga ruxsat bo'shsan. Ja bo'sh emasman. E, ketur deyaptilar. Keyin gaplashamiz. Telefondami? Nimada bo'lsa ham, kerak bo'lsa, qayerdan bo'lsa ham mosini topaman. Oldin singingizni topib oling. Yo'q!